Mani chiroylilarim, ko'cha sovuq. Mart oyiga ham qor yog'adi. Xohlaysizmi, yo'qmi? Qishda boshi bo'lmadimi, oxiri bo'ladi. Muzikangizni o'chiring. Shu uchun mani chiroylilarim baribir qorga palto olishingiz shart. Shu pul baribir sizdan chiqadi. 300 ming pulga paltoni pulini bermadingiz menga. Kargoni pulini berdingiz. Ishonavering gapimga. Bu qorga bitta joyi shamollasa, tomog'ingiz yoki boshingizga og'riq bo'lsa, shu pul baribir sizdan chiqadi. Yo sirop puliga, yo ukoli puliga. To'g'rimi, opa? Shubalarim sifati zo'rmi? Zo'r, zo'r. Mana Bir mahsulotimni haftada 80 ta shubani sotib yana keldim. Mana. Misol uchun, odam qilgan ish odam qiladi. Bu opa o'zi qimmat butikka турецкий ko'ylaklar sotgan. Shubadan xabari yo'q. Lekin qilyapsiz, to'g'rimi? Ko'rdinglarmi chiroyligim? Shu uchun shuba olinglar, kiyinglar. Sizlar menga 300 ming, 200 ming yuraklaring yorilib o'lib qolmanglar. Paltoni puli emas, menga kargo pulini beryapsizlar. Bu shubalarni kiyish kimlarga orzu bo'lgan? Qimmat bo'lganda, bu yil Allohga shukr, alhamdulillah, butun O'zbekiston shuba bilan ta'minladi mana. Hammasi ertalab do'kon ochaman. Sahar deb ishdan keladi. Qaysilardir aytadi, mani videoga oling deydi. Qaysilardir voy, mani olmang deb o'zini oladida, keyin video teskari qarasa yaqinlashib kelaveradi. Biz uni videoga olishga zo'r joyimiz yo'q. O'zimiz chiroyli, o'zimiz yetarli, energiyaga boy, immunitet ko'p qizlarimizda. Shu uchun chiroylilarim, o'zinglarni olmay paltomizni olaveringlar. Bitta qiz bir haftaga 80 ta sotdi. Siz хотя бы o'zizga bitta oling, yoningizdagi qo'shningizga berasiz, ammangizga berasiz. Pulingiz keyin ko'payadi. Keyin aytasizlar, voy, bu qizga muncha pul, bu qizga mehnatdan pul. Ertalabdan uxlamay keladi. Mana chip chiroyli xaridorlarim kelib paltolarimni oladi. Mana o'zimdan ham ko'p bola chip chiroylilarim. Mani oyijonlar yaxshi ko'radi, hojijonalar yaxshi ko'radi. Mani yoshlar yomon ko'radi, ensasi qotadi, chunki ulardan mashhurdaman. Chip chiroylilarim, hammalaringni kutaman. Dilsiz Fashion. Sizlar. Ha. Mikrofonni qayerdan oldingiz? Bu mikrofon original Ona Sherbega. Ona Sher, sizga kattakon rahmat.